Alo, assalomu alaykum. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mohidil opajonim, salomatmisiz? Yaxshi, rahmat, yaxshi. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yaxshi, rahmat. Yo'q, gapiravering. Avvalambor sizni bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kunlaringiz, Alloh inoyat etgan olam yuzini ko'rgan kuningiz bilan tabriklaymiz, opajonim. Rahmat, rahmat. Hozirda sizni ota-onamga va yaqinlarimga dil izhori sahifasidan qo'ng'irog'ingizni band qilib turibmiz, opajonim. Sizni mehribon yaqinlaringizdan bizga tabrik xatlari kelgan. Kimdan? Shu savolni sizga bersam, opajonim, kim bizga murojaat qilgan deb o'ylaysiz sizni xursand qilish uchun? Bilmasam. Taxminlaringiz? Onlarim bilmasam kim ekan, qizimmi, o'g'illarimmi, bilmadimmi. Albatta, hammadan bugun tabrik eshitishga haqlisiz, opajonim. Turmush o'rtog'ingiz Baxtiyor akani jon jigarlaridan desam, kimni taxmin qila olasiz? Kim ekan? Bilmadim. Bo'lmasa o'zim aytaman, opajonim. Ayting, ayting. Eng avvalo sizni Baxtiyor akajonimni opajonisi Gulnora opajonimiz hamda ularning farzandlari Kumushxon, Munisaxon, Maftunaxon, Oynisaxon, Zebunisoxon, Xudoyberdi, Husniddin, Nilufarxon sizni barchalari baravariga tabriklashyapti, opajonim. Voy, voy, rahmat, rahmat, baraka topishsin. Alohida tabrik xatini sizni singiljoningiz Nilufarxon bizga murojaat qildilar. Voy, voy, baraka topsin, umr uzoq bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, kattakon rahmat. Arziysiz opajonim, eng avvalo akajonim Baxtiyor aka bilan qo'sha qarib, shirindan shakar farzandlaringiz Munisaxon, katta o'g'lingiz Nodirjon, nabirajonlaringizni barchani huzur halovatlarini ko'rib, doimo xursandchilikda yurishga arziysiz, opajonim. Rahmat, rahmat, singlim, rahmat. Hozirda agarda qimmatli vaqtingizni ayamasangiz, Nilufarxon yozgan tabrik xatlarini o'qib eshittirib, sizni ozgina xursand qilsam maylimi? O'qing, faqat tezlashtiring, singiljon, sal vaqtim ko'proq o'tsa bozorga yuruvdik. Xo'p. Qalbingiz yashnasin misoli yaproq, tugalmas baxtlar, shodlik hamisha hamroh. Nurlarga bezalsin har bir o'tgan chog', sizga yangi kun, yangicha tilak, shukrona kuningiz bo'lsin muborak. Farishtalar sizga izingizdan qolmasin, mehr-muhabbat sira tolmasin. Ko'ksingizda urib turgan bu yurak, shukrona kuningiz bo'lsin muborak.